Bismillah deb boshlayveramiz akalar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qadrli YouTube chorva ishqibozlari, Egamberdi o'z kanali obunachilari. Bugun Andijon Shahrixon Xoldanbek Cho'cha bozoriga kelganmiz. Hafta kuniga seshanba akalar. Ot toylar narxlari bilan tanishamiz akalar. Qo'ysam hamma yozibdi. Yana qo'ying, yana olib chiqing deb. Shuning uchun sizlar uchun yana xudo xolasa olib chiqyapmiz akalar mana. Ko'rishlar mumkin. Chiroyli qilib narx-navolarini hamma yoqni so'rab beraman. Otga ja tushunib yubormayman, aybga buyurmaysizlar. Gapirayotganimizda xato kamchilik nuqsonlar ketib qolsa, oldindan uzr so'rab qo'yamiz akalar. Videoni kuzatib boringlar, ketdi bo'lmasa boshlaymiz. Aka, assalomu alaykum. Nechi pul ekan aka? 27 million kam. 27 kam bor. Bo'ylari nechi chiqadi? 150. 150 deysizlar mana akalar. 27 kam bor ekan. Bozor so'radimi? Nechi pul qilishdi? 24. 24,5. Telefon nomer 95lik. 95 lik 103 58 56. 58 56. Necha yosh bu? 3 yashar. Mana akalar, ko'rishamiz. Buloqqa kirmagan hali. Buloqqa hali kirmagan mana akalar. Yaxshilab tarbiyalab buloqqa olib kiraverasizlar mana. Aloqaga chiqaverasizlar. Barakasini bersin aka. Ketdik mana. Voy, yirikligini qaranglar buni. Ko'z tegmasin. Nechi pul aka? Sotiladigan bo'lishini ayt. 37 berishsin aka. Bo'lishi 37. Aka, yaxshi aka, 5 1 million 2 million aka. Mana. Ko'z tegmasin. Oyoqlari ham baquvvat baquvvat aka. Oyog'ini ursa aka, bir bema'ni xarakteri bo'lsa qaytib beraveradi. Mana. Uzun o'zi bor, devorga ursa. Unaqa narsalar yo'q, ha? Unaqa narsalari yo'q buni. Mana. Joning sog' bo'lsin. Aka, bozor so'radimi hali? So'ragan yo'q. Ishni bilmayapsiz, ukajon, qilig'i yo'q. Mana. Endi yangi ekan. Bunisi nechi pul aka? 40 million. 40 million kam bor. Bozor so'radimi? Hech kim so'ramayapti. Endi xudo Ko'ngil xohlasa. uchun bo'lsa ham aka, o'zing so'ra, bittaga bo'lamiz. 35 ga bo'lam. Obunachilarimga. Uyga borib beraman. Uyga olib borib berasiz. Bo'lsa uyga borib beraman. Mana akalar, 35 millionga uyga boraverar ekan akalar. Yana uni ham pastda aloqaga chiqaverasizlar, savdo qilib shundan so'rasizlar. Telefon nomeri ayting aka. 93lik. 93lik 928 928 72 72. 72 72 ha? Alo, Obunachilik. Obunachimiz bittasi 2,5 mingta, bittasida 1 mingta, 1 mingtadan o'tdi. Buninglar nechta? Instagramda 50 53 ming bo'ldi. Nima kanalingni nomi? Instagram chorva narxlari, YouTube Egamberdi. Mana akalar. Voy, joning sog' bo'lsin. Aka, barakasini bersin, savdoyingizni bersin. Ketdik mana, davom etamiz akalar. Voy, turovni qaranglar, mana o'tdi, ketishni qaranglar. Sakrayapti mana bunisi. Ko'z tegmasin. Mazza qiladi odamni bag'ri yayraydigan manzara ekan, mate. Ko'z tegmasin. Aka, nechi pul ekan? Nechi pul ekan? 35 kam bor. Bozor so'radimi? Nechi pul qilishdi? 34. 35 ga berar ekansiz-da. Bo'lishi ekan-da. Telefon nomer 77lik 109 77 63 nomeriga aloqaga chiqaverasiz. Bo'ylari nechi? 170. Necha yosh? 7 yosh akalar mana. Bitta choptiringchi. Mana akalar. Turuvdi qarang. Aloqaga chiqaverasizlar. Barakasini bersin. Otni qaranglar, Maza yo'q. Mana oppoq. Oq qashqir deydimi, nima deydi? Mana shu turibdi, orqasiga o'tgim kelmayapti. Nechi pul ekan uka bu? Nechi pul aka? Bo'lishi. Bo'lishi 23 ekan mana akalar. Hozirgi nomerga aloqaga chiqaverasizlar bunga ham akalar. Necha yosh bu? Bu 8 yashar. Bo'ylari necha 40 da, ha? 1.65 mana akalar, ko'rishamiz. Barakasini bersin aka. Mana akalar, otni qaranglar, otni. Hoji nechi pul ekan bu? Yo'q, yo'q, siz chiqmaysiz, otni o'zi. Mayli, barakasini bersin. 10 million deydi. Barakasini bersin Hoji, yaxshi kunlarda mining. Deb qo'yamiz endi akalar mana. Toy. Ko'rishamiz. Qor aka nechi pul ekan bu? Ana 26 dan tushib berasiz. Necha yosh bu? 6 yosh. 6 yosh mana. Ko'z tegmasin. Oyda qaranglar. 26 dan kam bor ekan akalar. Telefon nomer 91 397 91 397 51 97 57 97 nomerga aloqa chiqib ko'rasiz akalar. Buni ikkalasini ham. Bu ikkalasi ham nechi puldan? 23 dan kam. 23 dan kam bor. Yoshlari Yana mana shunaqa bittasi 4 yashar, bittasi 6 yashar. 4 ga 6 yashar akalar mana. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Barakasini bersin. Ketdik. Videoni qisqartirib qo'ymaylik, ko'proq olaylik. Ha? Mana. Turdi qaranglar. Ot. Aka nechi pul ekan bu? 30 liragina. Bo'ldi, bo'ldi. Nechi pul ekan? 13 million. Qancha? 13 million. 13 million kam bor. Ey, mashalloh. 13 millionga ot bormi deyishadi. Mana bor ekan. Necha yosh bu aka? 6 oy 7 oy atrofida. 6 oy 7 oy. Hali 1 yashar ham bo'lmagan. Voy ko'z tegmasin, otni qaranglar toyda. 13 million kam bor ekan. Telefon nomeri ayting aka. 99 lik. 99 322 0034. 0034 nomeriga aloqa chiqib ko'rasizlar akalar mana. Chuh. Bitta yurib qo'y jonivor mana. Yurib uni qaranglar. Joning sog' bo'lgur. Barakasini bersin aka. Ketdik davom etamiz. Nechi pul ekan aka? 15 kam. 15 kam bor. 2 yosh 5 qashqa. 1 yosh 5 qashqa ekan akalar. 5 qashqa degan nimaligi bilinmaydi o'zi lekin mana. Ko'z tegmasin. 15 kam bor. Bozor so'radimi? 12,5 tepasida aloqa chiqib ko'rasiz xudo xohlasa. Telefon nomer 95 lik 948 1490 nomeriga aloqa chiqib ko'rasiz. Aka barakasini bersin. Ketdik, mana davom etamiz. Mana shu ot savdosi bo'lyapti shekilli, adashmasam. Aka nechi pul bo'lyapti bu? Nechi pul puli? 14 qilinyapti, siz chiqmaysiz aka. 14 million baho qilinyapti ekan akalar. Barakasini bersin. Ketdik, davom etamiz. Omad olmaymizda. Alaykum assalom. Sizmisizlar? Nechi puldan ekan bular? Aka bularni 10 million kami bor. 10 million kam bor. Keyin mashalloh. Ha, 13 kami bor. 10 million, 13 million, Bu 15 kami. 15 kam bor mana akalar. Bo'ylariga qarab ketaveradi deydi-yu. Ko'z Yoshlari nechi buni? Aka Molisi 1 yosh kelib bo'ladi. Mollar 1,5 yasharda aka. 1 yosh, 1,5 yashardan bular, a? Ko'z tegmasin. Chiroyli degan qaranglar akalar. 10 milliondan 15 milliongacha mana akalar. Turuvdi qaranglar, turuvdi. Aka telefon nomeri ayting. 90lik 90lik 211 211 93 36. 93 36 nomeriga aloqaga chiqaverasiz xudo xohlasa akalar mana. Otni go'zallaridan. Barakasini bersin. Mana bu yoqda ham ikkita shkalati turibdi deydi-yu. Ko'z tegmasin. Aka nechi puldan ekan? Aka 20 dan kami bor. 20 dan kam bor mana akalar. Bo'ylari yiri-yiri bo'lib qolgan. 20 milliondan kam bor ekan. Xo'sh, tog'a nechi pul bo'ldi? 27 27,5 ikkitasi. Jupiga 27,5 olibdi. Ikkalasi, mana ketayotgan ikkalasini. Ko'z tegmasin. Voy aralashib ketdi. Qoraga telefon nomer aytib yuboring. Telefon nomer. Meniki ishlamaydi, adirda bo'laman aka. Ha, Bir qator aytib aytib qo'yavering. 88 lik 973 30 85 nomeriga aloqaga chiqib ko'rasiz akalar mana. 20 milliondan kam bor dedi. Mana akalar 20 milliondan kam bor. Aloqaga chiqib ko'rasiz akalar. Savdo qilish sunnat. Sekin pastdan tepaga chiqib ko'rasiz akalar. Barakasini bersin. Ketdi. Yana bor ekan uyda aloqaga chiqib ko'rasizlar. 2026-yil 28 aprel sanasiga Andijon Shahrixon Xoldanbek Cho'za bozorida ot, toy, ot narxlari bilan tanishdik, xudo xohlasa akalar. Ekranga bitta-bitta layklarni urib obuna bo'lib qo'yamiz. Shunaqa otlarni olaylikmi, yo'qmi, shuni ham yozib ketinglar. Shunga qarab istirohatga olamiz deydi. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz.